Demek bunu qavatlarning nechi qavatligini bilganmizdan keyin fundamentni belgilagandan keyin keyingi qadamda biz faylni saqlanib qo'ya olamiz. Faylni deb bosamizda i birinchi marta saqlayotganda saqlanib kakka bosilgan bo'ladi, mana buni bosilgan bo'ladi. Saqlanibdi bir marta bosamizda qatga saqlaymiz deyapti. Demek ki bizga o'zimiz kerakli faylni D diskka saqlasak bo'ladi yoki de boshqa joyga saqlasak bo'ladi. Faylni alohida ochib mesela bitti stadyo nomidan nomlab turib proyekt degan joyiga o'zimizni loyiha deb yozib qo'yish mumkin yoki qanaqadir shifra bo'lsa o'shani yozish mumkin. Parametr degan joyiga bossak bitti o'zi bilan kopiyalarni zaxira kopiyalarni 20 tagacha saqlaydi. Biz buni 2 ta qilib qo'ysak yetadi. OK ni bir marta bossak, saqlanibdi bir marta bossak. Fayl saqlanibdi bo'lishi boshladi. Demek, mən tepada menüyle qatarıdan uçuş mümkün. Bizdeki hazır birinci qavat kere boladı. Bunu birinci qavat ki mən uçuş mümkün. Başlangıç derecede mən bu. Demek, dispatcher proyekti, mən bu svoysfı, menüsünü tapamı qalış ili mümkün. Bundan mən qalamız. Yok ki de mən bu caydan bitti basıq, yapılıp qalışı mümkün bu fayl. Şubayette mən bunu knopkan bir madde basıq, bu açılışı başlaydı. Demek bu açılgandan keyin bizda de mana bu yo'qolib qolganini qanaqa qilib chiqarish mumkin. Mishkan o'ng tarafini bosamiz, svoysvga bir marta bossak, svoysva yonadi. Xo'p, keyin dispetcher proyektani mana mana bu yerdan yoqish mumkin. Mishkan o'ng tarafini bossak, dispetcher proyekti. Endi buni joyini o'zgartirish uchun buni mana bu dispetcher proyekti degan yozuvni ushlab turib bu yoqqa olib kelib qo'yish mumkin. Bunisini demak, svoysvani bu yoqqa olib kelsak o'zi tushib oladi. Endi kimga qanaqa qulay bo'lsa shunaqa qolgan yaxshi. O'ng tarafta dispatcher proyektda turibdi, chap tarafta svoysva turibdi. Demak, biz chizishni boshlaymiz plan. Birinchi qavatda turibdi. Biz devor, stena degan W A ni bossagan bo'ladi. Stenani tanladik. Xo'p, bir qator nastroykalar yondi. Stenani tanlaganimizda buni birinchi tipi, qanaqa tipda devor. Masalan, buni qalinligi, keyin uni har xil demek katlamları mavcudları var. Hazır bazı bir stena giz durubdu. Şu halde hem çizişimiz mümkün. Ne oldu? Mən nastroykadan karışımız gerek. Ha, visat adı oldu. Bizi devar çizgimizde boyu birinci katlamda yani fundamentke karab çizadı agar da globina durgan bosa. Bizi visatdan tarlayımıza. Mamitte bağlanmagan devar da oldu. Yani boyu bizi belgilegen mamitteki tom qavatga bog'lanmagan. Istalgancha mana bittan 800, ya'ni 8 metrgacha xohlaganingizcha chizishingiz mumkin deb. Biz buni bog'lab qo'yamiz, ya'ni tom qavatgacha. Shunda avtomatik tarzda tom qavatga bog'lanadi. Shunda 320 sm, ya'ni 3 metr 20 sm ko'tariladi. Endi buni markazga nisbatan chizish mumkin. Devor chizganda devorni markazidan o'shayotdi. Hozir yaqinlashtirsak, mana markazida bundoq ko'k chiziq chiqyapti. Endi buni agar boshqacha usulda asiviy liniya chistovoy poverxnost внутренniyni bossak mana endi mavitini qarasak chapda paydo bo'ldi. Bizaga aynan asiviy liniya steni kerak bo'ladi. Sep degani bu birga bog'lab devorni chizish degan. Ya'ni hozir sep yoqib turganda bitta, ikkita, uchta chizsam mana buni bog'lab chizyapti. Escape yoki de enterni bossam komanda yakunlanadi. Hop, sep bopdi chap turib. Endi chizsamchi. Mana o'sha uzib chizyapti, ya'ni bog'lanmayapti boyiga o'xshab. Hop, keyingisi bu radius, ya'ni bunda chizganimizda burchagini qirraligini ham sindirib chizadi. Buni o'zgartirish mumkin. Demak, biz hozir bitta plan chizamiz. Buni hammasini chapdan o'ngga bunda mishkada belgilab turib, DE yoki de delete knopkasini bitta bossak o'chirib tashlaydi. Stenani tanladik. Endi plan chizishni boshlaymiz. Stenani o'ng tarafga masalan 8 metr, tepaga 6 metr, bu yoqqa 11 metr. Bu tarafga 21, bu yoqqa 5 metr. Yana o'zgartirishimiz mumkin. Chizib oldik, bunda olib kelsak o'zi magnit tushyapti, buni yopdik. Endi buni bu yoq tarafidan bo'lib chiqishimiz mumkin. Masalan, mana bitta tambur bo'ladi deylik. Chap tarafda kirishda tambur. Xo'p, endi kirganimizda mana bitta chap
Bu tarafta oshxona bo'lsa. Xo'p, oshxona bo'lsa, keyin bu yoq tarafta zal deylik. Bitta zal. Xo'p, mana mana bittan demak, mana bu koridor bo'lsa, shaxsiy zonaga o'tish uchun hudud bo'lishi mumkin. Zal bo'lsa, bunda bo'lamiz. Mana bitta xol, mana bitta tambur, mana bitta xol, bu yoqda zal, bu yoqda oshxona. Endi shaxsiy hududga o'tish uchun mana bitta eshik qilsak, mana bitta demak yotoqxonalar yoki boshqa qo'shimcha bolalar xonasi tashkillashtirish mumkin. Demak, mana bitta koridor bo'ladi desak, keyin bularni 2 ga 3 ga bo'lib, razmeriga qarab keyin bo'lib olish mumkin. Funksional hududlarni demak shunaqa ajrata olsak bo'ladi. Endi razmeri bizdagi noto'g'ri tushmay qoldi. Shu paytda nima qilamiz? Agar o'zgartirmoqchi bo'lsak, izmenit degan MD karachiklash strelkani tanlaymiz. Stalin devori tanlaymiz. Masalan, 580 emas, shu 6 metr bo'lsa, 600 yozdik, enter. Qaysi devorni ushlasak, o'sha tarafga qarab suradi. Keyin bu tarafini ushlasak, mana bitta 350, bu yog'i 480. Mana shu 480 ni 500 qilsak, bu yoqqa surildi. Demak, mana buni boshqaruvchi nuqtasini 330 turgan, mana bu devorni burchagiga olib kelib qo'ysak, yokida ichkari nuqtasiga olib kelsak, mana chizilyapti. Buni demak o'zgartirish mumkin. 1100. Shunda bu buyoqqa surilyapti. Yokida 1200. Istalgancha razmerlarni shunaqa boshqarish mumkin. Mana bu nuqtasini olib kelib, даже mana mana bu hududga ham olib kelib, bu devorga, ichkari devorga nisbatan ham surish mumkin. Demak, mana shu holatda biz chizganimizni mana mana bu knopkani bitta bossak, uy knopkasini mana bu holatda ko'rinyapti. Demak, bunda shift bilan mishkanni roligi yoki o'ng tarafini bossak, mana tom qavatigacha mana mana bu birinchi qavatdan devor o'sib chiqqan. Bu hozir oq ko'rinyapti buni. Demak, mana o'tib turib, zalivkani bir marta bossak, mana mana bunaqa rangda ko'rinishni boshlaydi, ya'ni beton rangida. Bunga g'ish bersak, boshqa narsa bersak, rangini boshqacha ko'rinadi. 3D vidda, demak, X bossagan bu o'sha qoynani o'zi yopiladi. Bu yoqda birinchi qavat ochilib turibdi. Demak, yana faylga kirib, saqlanitni bir marta bossak, oxirgi saqlanit qilgan joyimizga faylimizni saqlab qo'yadi.